2001-yilda tug'ilgan Mustaqilbek ismli shaxs aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan avvaldan tanishi bo'lgan fuqaro Norbekovdan Cobalt rusumli avtomashinani kredit asosida olib beraman deb 3,5 AQSh dollari pullarini o'zlashtiradi va o'z ehtiyojlari yo'lida sarflab yuboradi. Fuqaro Norbekov chuv tushganligini payqab, Shayxontohur tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlariga murojaat qiladi. 2023-yilning oktyabr oylarida bo'lgan. Mashina olib beraman dedim. 30% Cobalt bosh to'lovga 30% olib beraman deb 3,5 AQSh dollari pul olganman. Tilxat yozib qaytib keldim. Keyin bera olmadim pulni. Bundan tashqari Mustaqilbek o'zining jinoiy harakatlarini davom ettirib, takroran aldash yo'li bilan Norbekovdan go'yoki avtomobilni yaxshiroq turiga almashtirib berishni va'da qiladi. Bu xizmat uchun 450 AQSh dollari bo'lgan telefonni qo'lga kiritadi. Berayotgan mashinamizda diskasi Qo'qon diski edi. Agar bitta mashina bor dedim, chiqsa dedim, diskasini sizga taqib beraman, kim xobaloni bilan dedim. 500 dollarcha pul bering aytibdi dedim. Telefon bera olaman dedi. Xulosa, pushaymonman aka qilgan ishimdan. Hech kimga ravo ko'rmayman. Dushmanimga ham ravo ko'rmayman. Aynanda turib, oilasi ko'chada qolib, so'z jizzadan buyoqqa kelib, ota-ona kelib, sizni pulni kuzatishga arzimaydi. Ozodlikdan bir ko'chani, hatto toza havoni nafasiga qadr yetarkan bo'ldi. Muhim o'sha ekan. Bu holat bo'yicha ham qonun ustuvor, jinoyatga esa jazo muqarrarligi ta'minlandi. Mustaqilbek ismli shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi B bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, hozirda qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Hurmatli fuqarolar, avtomobil oldi-sotdisi bilan bog'liq holatlarda hujjatlarning qonuniyligiga to'liq ishonch hosil qilishingizni so'rab qolamiz.